Assalomu alaykum barchaga, aziz obunachilar. Mana bugun zotli qo'ylarni ko'rsatamiz. Mana nihoyat mana Hisorni eng zo'r, eng elita qo'ylari. Zotga qo'y qidirib yurganlar uchun. Tishini ham ko'rsatib qo'yaylik. Tishini ham ko'rsatingchi bir. Tishi mana endi eshakka chiqqan. Simjun, beli uzun, bo'yi baland. Коробка siz so'ragan, sifatsiz so'ragan narsa hammasi shu qo'yda bor. Dumbalari ham chiroyli, xudo xohlasa. Bellari kelishgan. Mana qolgan qo'ylarimiz ham bor. Xudo xohlasa zotga qanday qo'y kerak bo'lsa, hammasidan bor. Elita qo'ylar hammasi Hisorini номер один. Sariqni qarang mana turishini. Sariq qo'yni bir haydangda bu yoqqa, mana qoralar. Sariq qo'yni ushlangda. Chiroyini qarang. Dumbalari. Bu ham qo'zidan endi eshakka chiqdi, Shaboz. Juda kelishgan. Bir tishini ham ko'rsatib yuboring shuni. Mana eshak endi, xudo Bu xohlasa. qo'yda juni 1 gram olinmagan. O'zi to'kilib ketgan. Olinmagan, juda zo'r qo'y. O'ta go'zal qo'ylarimiz bor. Telefon qilaverasizlar. Zotli qo'ylar hammasi, Narxi xudo xohlasa. 8 milliondan 16 milliongacha, Shaboz aka. Ichida 8 milliondan 16 milliongacha qo'ylarimiz bor. Barchaga rahmat.